Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. 25 mart 2026 yil, Ellikqal'a tuman, Qirqizobod dehqon bozoridamiz. Yangi dehqon chiqsa, bir yerga ko'chib chiqamiz. Kanaldan yangi obuna bo'lamiz va like bosib unutmaymiz. Ikki. Obunachilar, yana ketdim men yana. Qani, bir qaytdan yana bir saytga bo'lmadimi? Obunachilar, top o'zim ketib qolyapti. Men yoqqa qotsa bozorga kiraverishimiz yana. Yo'q, men görmedim lekin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi badrillar? Bodring 10 ming. Pomidorning 25 28. 25 28. Yaxshi, yaxshi. Buning mandarinlar Ruslar 22, hammasi qatori bilan. Bular 22 ming. 22 ming. Buning anorlar Anorlar 23, 18 yana ko'ring u qip-qizillar iridani. 18 ming shular. Shular 18 dan. Чеснок 38. Toza свежий чеснок. Va nishlan bu yandan. Kilo ko'p beramiz uni. Nima bu ekan bu? Apelsin Bular har doimgi dastlabki ketami? Dastlabkisi bor, hamma vaqtidek. Kashka piyoz. Kashka piyoz hammasidan. Hammasini yana zakaz berasalar, dastlabki ketaveradi. Telefon nomerini aytib bering. 97lik. 97lik 561 17 27. Har qaysidan 1 kilo, 2, 3 kilo, 5 kilo zakaz berasalar, ketadi yana dastlabki. Kesha piyoz hammasi bor. Bozorni ichini. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi anor? 13 15. Qovun tuxumlari ham necha bu girvak tuxum? 5 ming so'mdan. Turibning? Buning? 2,5, bu 2 mi? 1800, kechki 6,5, 6. Kechki 6,5 ming. Buning piyozlar? Qizil piyoz 3,5lar. Ne, oq piyoz 3,5, qizil 1800. Qizil 1800 dan. Bozor ichini. Bugun ko'proq odam. Ismolatcha bo'ldi bu, assalomu alaykum. 7'den. 7 ming. Kechki tuxumcha bo'ldi bu. 4 ming. Bu chesnokmi bu, assalomu alaykum? Ava. Necha bu? 30 debini 5 ming berib turibman. 30 gibi 5 ming olmagan ne olamam. Deybi 5 ming deysizmi? Yo'q, 30 debini 5 ming уже bosha o'tiryapti. Ne? Bodringni? Bodirgini 10 berdim men, meshni bodirgin, qiyomat. Meshni ming? Meshni ava. 10 ming so'm. O'zbekistonniki ava.